Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bugungi obyektimizni sizlar bilan obzorni boshlaymiz. Hozirgina montajni tugatdik. Xudo xolasi vaqtda nima ishlar qilingan, narx qancha bo'lgan, hammasini sizlarga bir-bir ko'rsatib, tushuntirib o'taman. Avvalambor ko'rib turibsizlar, bu joyda asosan alyuminiy laminatsiya profildan va shu joyda polni teraska qismini akfa bilan o'radik. Oynalar hammasi 2 qavatdan yodli stiklo paket bo'ldi, 2 qavatdan tayyorlab berdik. Endi ikkita yondagi oynalarning razmerlari bu tomondagi va bergi tomondagi 2.5 ni 2.5 ga 2 razmerda bo'lgan. Bu joylari 3 metr, mana bu joylari 3.10, eshik turgan qismi bu joy 3.5 metr, mana bu joy 270, mana bu joy 260 va 3.5 metr jami. Mana shu ko'rib turgan hamma romlaringni umumiy summasi 3100 dollarga tayyor bo'ldi. 3100 dollarga. Endi nima ishlar qilindi, hammasini bir-bir ko'rsatib o'taman. Profilimiz ko'rib turibsizlar. Alyuminiy profil usti laminatsiyali. Laminatsiya profil hisoblanadi. Bu joyga polni shunaqa profillardan ishlatdik. Ko'rib turibsizlar, mana buni liniyalarda metib bersalar, hammasini xudo xolasi tekis holatda chiqardik va kirish eshiklari balkon profildan bo'ldi. Sifatli yaxshi ruchka zamoylardan qo'yib tayyorladik. Past tomonlari PVC lambridan tayyorlab berdik. İşləşləri xudo xolası juda chiroyli bo'lgan. Oynalar hammasi 2 qavatdan yodli oyna qo'yib berilgan. Mana bu burchak qismlari mana bu holatda qilib bir-biriga to'g'rilab polni montaj qilib berdik. Tekis chiroyli holatda chiqdi xudo xolası. Taglari bilan polni pinalab hamma yoqlarini chiroyli qilib tayyorladik. Turbalarimizda atveska chiqmagan edi. Ham tikka ham bu yon tomoniga atveska chiqmaganligi hisobiga mana bunaqa taxta qo'yib turib, plastinkalar bilan varit qildirib qatirdik va keyin romni shunga urvinga olib yig'ishga to'g'ri keldi. Bu tomonga yana bitta kirish eshigi, 2 qanotli eshik, 120 ga 280 7 razmerda bo'lgan. Bu ham 2 qavat oyna, pastli PVC lamri va balkon o'rta profildan bo'ldi. Bularda ham ishlashlari juda zo'r. Sifati juda yaxshi. Zamoylarda mana bunaqa rolikli yopilganda lyoqki yopiladi. Shunaqa zamoylardan qo'yib berdik. Endi ichkari tomonga o'tamiz. Ichkari tomonda polli padakonliklar qo'yilgan. 30 li padakonlik qo'yib berdik. Padakonliklarda hammasi butun tushadigan qismlari hammasi butun holatda qo'yildi. Yon tomonlariga mana bu krishkalari, to'sinlarda o'rnalarini mana bunaqa qilib tekis kesib turib, solib tayyorladik va bu joyda yana kelgan gradus kelgan burchaklari bor. Ularni ham gradus qilib kesib, ustiga mana bunaqangi kromka bilan dazmol bilan yopishtirib qo'ydik. Burchaklari uncha bilinmaydi. Mana bu qismida endi kromka yoki dazmol yopishmaydi. Shuning hisobiga mana shu joyida endi ozgina chiziq qoldi. Bu uncha ne strashli narsa. Hali parda bo'ladi, yana ham yopilib ko'rinmaydigan holatda bo'ladi va bu tomonlari ham to'lig'icha padakonlikda bitta butun liniyaga bitta butun qo'yib berganmiz. Hozir penaladik. G'ishlar qo'yib qo'ydim ko'tarmasin deb. Burchaklari mana mana shu holatda qilib chiqdi. Har bitta romimizda bittadan ochilish qo'yilgan. Ochilish qanotlarini 1.30 dan qilib kesganmiz. 1.30 dan bittadan ochilish qo'yib berilgan. Mana bu burchaklari ham xuddi shunaqa kesib turib, gradus qilib kesdik, ustini kromka bilan yopdik va mana uch qismiga dazmol yopib, kromkani bo'kib olmadi, shuni hisobiga qo'ldan kelgancha sal o'xshatishga harakat qilib qo'ydik ularni ham. Bu tomonda yon krishkalari
havas poli qo'yilgan. Eshigimiz ham ichki tomondan ko'rinishlari. Bu joyimizni uzunligi 7 metrdan uzunroq. Shuni hisobiga 6 metrli podokonlik faqat tushmaydi, iloji yo'q. Chokimiz kesilgan joyi o'rtaga to'g'ri kelib qolmasin degan maqsadda buni ham to'sini to'g'risiga oldik va keyin dars yana butun podokonlikdan kesib ulab ketdik va mana bu kromka bilan yopishtirib liniyani ko'rinmaydigan qilib qo'ydik. Xudo xolasa turadi. Bu burchaklar ham xuddi shunaqangi holatda gratsga kesildi va kromka bilan yopib chiroyli qilib tayyorlab qo'ydik. Hammasiga mana shularga podokonliklar qo'yildi. Bu yon tomonlariga 35likdan kattaroq podokonlik qo'yib berdik. Bittadan ochilish, ochilishlari ham xudo xolasa juda yaxshi. Yana bir qator narxini aytib o'taman. Shu ko'rib turgan hamma romlaring 3100ga tayyor bo'ldi. 3100 dollarga oynalar ikki qavatdan geodevis stiklo paket bo'lgan. Mana bu tomonda mana liniyani ko'rishlar mumkin. Tekis holatda chiqaryapmiz, xudo xolasa. Belgisini ham. O'rtalar. Ish romlar kerak bo'ladigan bo'lsa, WhatsApp, Telegram bizga yozinglar, qo'ldan kelgancha vaqtida javob berishga harakat qilamiz. Videolarimizni montaj qilmasdan boricha qo'yaman, hatto kamchiliklar bo'lsa to'g'ri tushunasizlar. Hozir tashqi tomondan yana bitta uzoqroq planda sizlarga ko'rsataman. Mana ko'rib turibsizlar, mana shu romlar hammasi 3100ga tayyor bo'lgan romlar. Yon tomonini ham ko'rsatib qo'yaman. Mutolaa shular bugungi tugatgan montajlarimiz. Xudo xolasa keyingi montajlarni tez orada yana qo'yishda davom etamiz. E'tiboringizga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.